Assalamu alaykum sevimli dostlar. Muşu vaqtınlar xeyirli olsun. Huzurunuzda bulduğumu Ahmet degan badiiy ijodining "17 yaşımda" nomli şiiri. 17 yaşımda 17 yaşımda keldi elemler, qatma-qat g'am ara qoldi bu beshim. Kaş belek dastidan chekdim sitamlar, yosh turib zindonda oqardi chechim. 17 yaşımda keldi elemler, zaharlik ağunga aylandi ishim. Vatanni o'ylasam ko'zimda nemlar, hasratlik tarimdek aqıdı işim. 17 yaşımda keldi elemler, erki yok qulluqdan so'zlanmas tilim. Xazon bo'lib so'lashdi bog'u chimanlar, qapazga aylandi kamtasha ilim. 17 yaşımda keldi elemler, derg'azab dengizdek taşıdı dilim. Vatanim kelmekte ajoyib damlar, sen üçün fidadır mening yosh jinim.